Assalomu alaykum, hurmatli bizni kuzatib turgan aziz va qadrli obunachilarimiz, doktor Shukrullo Jalilov kanal kuzatuvchilari. Demak, bugun 14 fevral 2024 yil, biz Sog'lom turmush klinikasida navbatdagi bemorimiz bilan suhbat olib boramiz. Ular Namangandan tashrif buyurishgan va hozir o'zlaridan qanday shikoyat bilan kelishganidi-yu qanaqa natija bo'lganini so'rab bilib olamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Men Mujinova Rafatxon, Namangan viloyati Qosonsoy shahridanman. Mana chap tomon oyog'im bo'g'ini qattiq og'rib, kechasi ham bemalol oyog'imni uzata olmasdim. Yo, buk olmasdim. Kuchli og'riqdan hatto yura olmay qoldi. Keyin biz doktorlarga murojaat qildik. Toshkandaga o'birishdi. Ardagi ortoped travmatologlarga, nevropatologlarga rentgen qilishdi, MRT qilishdi. Keyin yozgan dori-darmonlarni barchasini oldik. Dekabr, yanvar oyida 2 oy davomida o'zgarish bo'lmagandan keyin mana shu doktor Jalilov haqidagi klinikalar to'g'risida ham dugonalarimdan eshitdim, ham YouTube'ga kirib, keyin mana shu nimalarni ko'rib, shu yerga keldik. Demak, siz doktor Shukrullo Jalilov haqida eshitib, YouTube'ga kirib, ko'rib, o'zingiz ko'rib keldingiz, ishonch hosil qilib, keyin keldik. Kelgan kunimiz 7 fevral 2024 yil edi. Doktorga kirdik, doktor hamma analizlarni olib, ko'rib, keyin bizga dori darmonlarni yozib berdi. Demak, bir hafta oldin kelgandingiz. Roparosa bir hafta oldin kelgandingiz. Endi sizga savol, nima diagnoz qo'yildi sizga? Ag'da gon artroz sinusit va mana shu bo'g'inlarda deformatsiya kosni deb nima qilinuvdi. Keyin bu yerga kelgandan keyin doktor ko'rib, hammalarini, keyin dori darmonlarini ham ko'rib, bizga o'sha o'zlari yangitdan nazначение qildilar. Mana shu dori darmonlari orasida doktor Jalilov o'zlari tabiiy, ekologik toza giyohlardan tayyorlangan zo'r bo'g'in. Mana ko'rib turganingizda bu yerda kapsula bor ekan. Kapsulalar mana shuni menga tavsiya qildilar. Ikkinchisi bu ham tabiiy, mana giyohlardan, podorожник, pijma, fenxeldan hammasi tabiiy, hech qanaqa qimmatli ximiya yo'q. Mana shu giyohlardan tayyorlangan kapsula, mana ichida, mana shu tabletkalardan 3 mahal ichdim, bundan 1 mahal, 3 mahal ichdim. Bir haftadan keyin mana bugun qaytib keldim. Yana chunki bir haftadan keyin kelasiz degandilar. Endi o'zgarishni aytadigan bo'lsang, birinchi kelganimda mana ikki tomondan qo'llarimdan ushlab qizim, o'g'lim yetilab olib kirishuvdi. Mana bugun o'zim birovi yordamisiz o'zim yurib kirib keldim doktor priyomiga. Hammasini aytdim, doktor yana keyin menga dori darmonlar yozdilar. Uning orasida yangi preparat. Bu ham doktor Jalilov o'zlari Nefroride degan, bu ham ekologik toza o'sha nimalardan tayyorlangan kapsullar. Tabiiy giyohlardan tayyorlangan. Tabiiy giyohlardan tayyorlangan dorilar. Mana shu dorilar kimyosiz hammasi, shu bizning organizmga foydali ekanligini men aytmoqchiman. Chunki mana shu shuncha men olgan bo'lsam, o'ylab ichib o'sha ximiyali dorilarni bunaqa effektni ko'rmadim. O'ylaymanki, Allohim nima qilib mana shu dorilarni ichsam, butunlay ayollarimda og'riq sezilmaydi va bemalol buka olaman. Chunki tizzamni men kechasi ham uzatib yota olmayotgandim, bukilmay qoluvdi. Mana hozir bemalol mana bukaman, yana nima qilib qo'yaman. Mana shu og'riq, juda ham kuchli og'riqlar yo'q bo'ldi. Shuning uchun men mana shu sog'lom turmush klinikasi ishchilariga, shuni rahbari doktorimiz Jalilovga, oilalariga Allohdan shuncha qilayotgan savobli ishlariga Allohim ajringizni bersin. Hech jam to'lmasinlar doktorimiz, sog' salomat yursinlar va mana shunaqa xalqimizga doimo mana shunaqa xizmatlari bilan bemorlarni tuzatib yurishida kattadan katta omadlar tilab qolaman. Xo'p, rahmat kattakon. Demak, sizga o'sha zo'r bo'g'in pankreat juda katta yordam berdi. Bu boshqa bo'g'in og'riqlaridan boshqa dardlar yo'qmidi? Hech qanaqa? Menda saxni diabet bor edi. Hozir ham bor, u staj уже 4-chi yil ketyapti. Keyin nima deydi? Asab, yurak, qon tomirlari kasallari bor.
Mana şu doktor aytışlarıca mana şunu hamısını isteme okudursa sahırdan ham tüzelip gelem. Aytganım asosiy pankreatitda o'sha sahrda davolovchi qandli diabetda ko'piga pankreatit tavsiya qilinadi bizda. O'sha insulin olmay qo'yishadi. Insulinda umuman nima qilmay qo'yishadi, bora-bora o'sha demak pankreatitda o'sha sizga qandli diabet bo'lgani uchun sizga yozilgan ekan pankreatit. Nefrarit ham yaxshi o'sha uyqulardagi xotirjamlikka asab tinchlantiradigan juda ham yaxshi dori. Albatta bular hammasi. Men sizga nima qildim? Uzr. Har kuni Natasha ovqatdan oldin sahrimni apparatman chenardim. 11, 19 chiqardi, 15 mana hozir bugun ertalabkisi 6:03 edi. Sahrimni nimasi. Xudo xolasa. Xudo xolasa bu pankreat preparatimizni organizmga bog'liq 3 oydan 6 oy davomida ichib yursangiz sahrdan umuman insulin dorilardan voz kechasiz. Amin, amin. Sahrdan qutulib ketasiz. Ha. Chunki shuncha bemorlarimiz kelyapti. O'sha pankreat sababli 3 oy 6 oyda sahrdan butunlay chiqib, keyin pastayani buni ichib yurish ham shart emas-da. Doimiy ichib yurilmaydi. Bu chunki tabiiy giyoh, bu o'zida o'rgatuvchi anaqa bir ximikat elementlari yo'q. Yo'q, bu yerda podorojnik bor ekan, pirma i fenxel. Ashu uchta tabiiy o'simliklardan tayyorlangan kapsula. Albatta, rahmat, Alloh shifo bersin. Amin, aytganingizga. Rahmat kattakon. Bo'l.